Yani quyidagi test savollarini ko'rib chiqamiz. Birinchisi. Bizga quyidagi ikkita to'g'ri chiziq berilgan. Y teng 1 to'g'ri chiziq va y teng 2x + 1 to'g'ri chiziq berilgan. Y barobar 1 ga nisbatan mana bu to'g'ri chiziqqa simmetrik bo'lgan to'g'ri chiziq qiynamasini tuzing. Bu misolni yechamiz. Y barobar 1 to'g'ri chiziq. Y barabar 2x koşu 1 doğru çizik. Ana. X oraya 0 koysak 1 geteyim burada kıymatı. Y barabar 1 doğru çizik hem ana şu noktadan ötadı ve x oku ge paralel buladı. Ama x oku kardiyatlar başı ve y oku. Yani bana bu doğru çizikka simetri bölgen doğru çizikini denemesini tuzakmız. Bu doğru çizik üstünden ihtiyarı bir noktanı alaylık. O nokta x, y olsun. Bu noktaya simetri bölgen nokta, bana bu doğru çizik nisbeten simetri bölgen nokta. Koordinatlarını tapamız. X olsa, ordinatası bir kıl buladı. Bir de hem x buladı. Yani bu noktanı, simetri noktanın ordinatasını tapamız. Mana bu masofa y minus 1 ga teng. Agar mana bu nuqta to'g'ri chizig'idan yuqorida yotgan bo'lsa, y minus 1 ga teng. Simetri bo'lganligi sababli bu ham y minus 1 ga teng. U holda buni ordinatasini topish uchun biz y dan ayiramiz 2 marta y minus 1 ni. Teng. Y minus 2 y minus y bo'ladi, bu yerda plus 2. Demak 2 minus y ni hosil qilamiz. Demak simmetri bo'lgan mana bu nuqtaning ordinatasi 2 minus y ga teng ekan. U holda biz bu nuqta yotadigan to'g'ri chizig'ini, ya'ni simmetrik to'g'ri chizig'ini denamasini osongina qurishimiz mumkin. Bu degani x ning o'rniga yana x ni yozamiz, y ning o'rniga esa 2 minus y ni yozamiz. Ya'ni 2 minus y teng. Y'nin o'rniga 2 minus y ni yozdik. X ni o'zini qoldiramiz. 2x qo'shib 1. Bu yerda y ni topamiz. Y teng 2 minus 2 minus 1 1 bo'ladi. Demak minus 2x. Demak shunday qilib mana bu to'g'ri chiziqqa simmetrik bo'lgan to'g'ri chiziq teng'amasi 1 minus 2x ga teng ekan. Xo'p, navbatdagi misolga o'tamiz. Va bu yerda ham ikkita to'g'ri chiziq berilgan. O y yo'qi, bu x barobar 0 to'g'ri chiziq. O y yo'qi va mana bu to'g'ri chiziq berilgan. Endi o y yo'qiga nisbatan mana bu to'g'ri chiziqqa simmetrik bo'lgan to'g'ri chiziq teng'amasini tuzamiz. Mana y yo'qi. Agar biz ixtiyoriy bir x y nuqtasini oladigan bo'lsak, u holda unga simmetrik bo'lgan y yo'qiga nisbatan simmetrik bo'lgan nuqtaning koordinatalari minus x y bo'ladi. Mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Bu degani bu to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetrik to'g'ri chiziq teng'amasida x ning o'rniga minus x yozishimiz kerak ekan, y ning o'rniga yana y ning o'zini yozishimiz kerak ekan. Bu holda quyidagi teng'amani hosil qilamiz. Y teng minus 3 ko'paytiruv minus x qo'shib 1. Yoki bo'lmasam y teng 3x qo'shib 1. Mana bu teng'amani hosil qilamiz. Shunday qilib, bu to'g'ri chiziqqa simmetrik bo'lgan to'g'ri chiziq teng'amasi 3x + 1 ekan. Navbatdagi misolga o'tamiz. Yani y teng x to'g'ri chiziqqa to'g'ri chiziq berilgan va mana bu to'g'ri chiziq berilgan. Bu to'g'ri chiziqqa nisbatan, demak mana bu y teng x ga nisbatan bu to'g'ri chiziqqa simmetrik bo'lgan to'g'ri chiziq teng'amasini tuzamiz. Y barobar x to'g'ri chiziq koordinatalar boshidan o'tuvchi mana bu to'g'ri chiziq. Ya'ni bu mana bu birinchi va uchinchi choraklarni simmetrik burchak simmetriyi bisektrisasi, burchak bisektrisasi bo'ladi.
Endi ixtiyoriy bir x y nuqtani oladigan bo'lsak, u holda bu nuqtaga mana to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetrik bo'lgan nuqtaning koordinatalari y x bo'ladi. Mana bunday topiladi. Bu degani, bu to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetrik bo'lgan to'g'ri chiziq tenglamasini topish uchun bu tenglamada y ning o'rniga x ning o'rniga y yozishimiz kerak ekan, y ning o'rniga x yozishimiz kerak ekan. O halda biz quyidagi tenglamani hosil qilamiz. X teng 2y qo'shuv 1. Buna y ni topib qo'yamiz. Y teng x minus 1 taqsim 2. Shunday qilib javob bu to'g'ri chiziqqa simmetrik bo'lgan to'g'ri chiziq tenglamasi mana bunday bo'ladi. Navbatdagi misolga o'tamiz. Endi OX o'qiga nisbatan mana bu to'g'ri chiziqqa simmetrik bo'lgan to'g'ri chiziq tenglamasini tuzamiz. Mana OX o'qi. Ixtiyoriy bitta XY nuqtasini olamiz. OX o'qiga nisbatan unga simmetrik bo'lgan nuqtani topsak, bu nuqtaning koordinatalari X yana X bo'ladi, faqat Y'ga minus Y ga almashadi. Mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Bunga nisbatan simmetrik to'g'ri chiziq tenglamasini tuzish uchun x ning o'rniga yana x yozamiz, y ning o'rniga minus y yozamiz. Bu holda minus y teng 2x qo'shuv 3 tenglamani hosil qilamiz. Bundan y teng minus 2x minus 3 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib, bu to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetrik bo'lgan to'g'ri chiziq tenglamasi mana bunday ekan.